Ассаламу алейкум, этого телеканалда яңгеликләр информацион дастура, студияда Гүлзара Абдуллаева. Мамлекетимиз фуқароларини тинч ва осуда ҳаётини таъминлаш, айниқса, ис гази ва ёнғин келиб чиқишини олдин олиш ҳолатлари юзасидан айни кунларда 50-қала туман ёнғин хавфсизлиги бўлимаси ходимлари томонидан жойларда профилактика тадбирлари ўтказилмоқда. Илк лавҳамиз ана шу хусусида. Республикамизнинг барча ҳудудларида, шу жумладан 50-қала туман ҳудудида кўз, қиш, ис мавсумида ёнғинларнинг олдини олиш ва ёнғин хавфсизлигини таъминлашга қаратилган тадбирларнинг амалга оширилишини кучайтириш мақсадида ҳудудда ёнғин хавфсизлиги кунлари доирасида амалий тадбирлар ўтказилмоқда. Айниқса, аҳоли ўртасида ис газидан заҳарланишнинг олдини олиш мақсадида тумандаги умумтаълим мактабларида, аҳоли турар жойлари ва ҳатто болалар боғчаларида ҳам ёнғин хавфсизлиги бўлинмаси ҳодимлари томонидан тушунтириш ишлари borilmoqda. Aytish joizki, bu kabi amaliy tadbirlar tumanimizda aholining is gazidan zaharlanishining oldini olish barobarida aholi o'rtasida yong'inning kelib chiqish holatlarini oldini olishga doir bir qator tushunchalarga ega bo'lishlarga xizmat qilmoqda. Hozirda yong'in xavfsizligi bo'linmasi xodimlari tushuntirish ishlarini ta'lim maskanlarida o'quvchi yoshlarga ham keng tartibda olib bormoqda. Mazkur tadbirlarni muhim ahamiyat kasb etishini inobatga olgan holda yong'in xavfsizligi xodimlari tumandagi aholi turar joylarida yong'inlarni sodir etilishi yo'l qo'ymaslik choralarini ko'rmoqda. Shuningdek, yong'in xavfsizligi qoidalariga rioya etilishi yuzasidan joylarda aholi o'rtasida keng ko'lamli targ'ibot tushuntirish tadbirlari amalga oshirilmoqda. Aholi turar joylarida o'tkazilayotgan tushuntirish targ'ibot tadbirlari davomida yong'inlarning oldini olish, is gazidan saqlanish va yong'in sodir bo'lganda harakatlanish tartib-qoidalari, shuningdek, fuqarolarning hayoti va sog'ligi uchun zarur bo'lgan boshqa tavsiyalar berildi. Shuningdek, yong'in xavfsizligi bo'linmasi xodimlari tumandagi yangidan qurilayotgan turar joy obyektlarida ham tushuntirish ishlari olib borishdi. Shuni alohida ta'kidlash joizki, bu kabi maskanlarda profilaktik tadbirlarni kuchaytirish, mutasaddilarning hushyorligini oshirish, fuqarolarning xavfsizlik talablariga amal qilish ko'nikmalarini shakllantirishda muhim ahamiyat kasb etadi. Yurtimizda kechayotgan shiddatli islohotlar xalqimiz ezgu maqsad muddaolarini o'zida aks ettirgan misli ko'rilmagan o'zgarishlar boy ma'naviy ildizlarimizga tayanadi. Mamlakatimiz asoslarini esa buyuk shoir va mutafakkir bobokalonimiz Alisher Navoiyning bebaho merosidan ayro tasavvur etib bo'lmaydi. Hammamizga yaxshi ma'lumki, 9-fevral ulug' bobomiz G'azal mulkining sultoni Mir Alisher Navoiyning tavallud topgan kuni. Uning g'azallari tillardan ham, dillardan ham hanuzgacha necha asrlar o'tgan bo'lsa ham hanuzgacha o'chmagan. Buning isbotini Ellikqal'a tumani xalq ta'lim bo'limiga qarashli 61-sonli umumiy o'rta ta'lim maktabida Alisher Navoiyning 579 yilligiga bag'ishlangan Nazm Gulshonining Dahosi nomli badiiy kechada ham ko'rishimiz mumkin. 9-fevral buyuk o'zbek shoiri mutafakkir Nizomiddin Mir Alisher Navoiyning tavallud kuni. Ushbu sana munosabati bilan mamlakatimiz bo'ylab keng miqyosda ma'naviy ma'rifiy tadbirlar, uchrashuvlar va davra suhbatlari o'tkazilmoqda. Shu munosabat bilan kuni kecha Ellikqal'a tumanidagi umumiy o'rta ta'lim maktabining bayramona bezatilgan tadbirlar zali adabiyot va she'riyat muxlislari, o'qituvchilar keng jamoatchilik bilan gavjum bo'ldi. Buyuk bobokalonimiz tavalludining 579 yil ligi munosabati bilan Nazm Gulshonning dahosi mavzusida ma'naviy ma'rifiy tadbir o'tkazildi. G'azal mulkining sultoni Mir Alisher Navoiyning 579 yilligini bugun keng nishonladik. Alisher Navoiyning g'azalu hamsalari ruboiylarni o'rgatish orqali, uning hayoti, ijodini o'rgatish orqali biz yosh o'quvchilarimizni, yosh avlodimizni vatanga muhabbat uyg'otish ruhida halollik, haqqo'ylik, rostgo'ylik singari xislatlarni singdirishga harakat qildik. Dar haqiqat, Navoiy ulug'lagan ijtimoiy adolat, odamlar og'irini yengil qilish, hayot farovonligini yuksaltirish, ilg'or yangiliklarga intilishga oid ezgu g'oyalar bugungi kunda hayotimizning mazmuni, islohotlarning pirovard maqsad-muddaosiga aylangani e'tiborga molikdir. Tadbirda Navoiy ijodining inson kamoloti, yuksak ma'naviyatli shaxs tarbiyasidagi o'rni xususida bebaho meros barcha ijodkorlar kabi yosh shoirlarning ilk qadamida ham muhim ilhom manbai bo'lib xizmat qilayotgani xususida atroflicha so'z yuritildi. Gul shaydosidir, gul hajrida yonur, gul gadosidir, ko'ngil gul ishqin solmishdir tug'yon, shul hajridan beorom, ko'ngil tafiqon.
Мана бүгін ил қалатымары халық тәлім бөлімге қарашлы 61-сан умуми орта тәлім мәктәбіде Әлішер Навой бабамызның 579 иллігі мұнасабаты білін Нәзім Гүлшәнінің дақасы шиары астыда әдәби бәді кече болып өтті. Бұ кечеде бәрче мәктәб оқучылары фаал іштірақ етшді. Олар хәр бір сақна көрінішләрі де өзлеріге керекли болген мәнәви азықыны алды деп ойлаймын. Ushbu tadbirimizni o'tkazishimizdan maqsadimiz o'quvchilarni ona tilimizga muhabbat ruhida tarbiyalash, ularni ona vatanga bo'lgan sadoqatini, muhabbatini de yanada oshirish. Navoiy bobomizning ijodini iloji boricha chuqurroq o'rganishga da'vat etish. Yosh ijodkorlar va o'quvchilar shoir g'azallaridan namunalar o'qishdi. Tadbirda o'quvchilar tomonidan tayyorlangan sahna ko'rinishlari joy oldi. Sahna ko'rinishlarida Alisher Navoiyning hayoti va ijodi hamda hamsa asardan parchalar keltirildi. Asar monolog va dialoglar tarzida ijro etildi. Tadbirda maktabning o'qituvchi va o'quvchilari faol ishtirok etib, Alisher Navoiy g'azallaridan jamlangan ruboi va g'azallarni ifodali ijro etishdi. Bu kabi tadbirlar, she'riyat va adabiyot, ma'naviyat bayramlari yurtimizning barcha hududlari, ta'lim maskanlari, mahallalarida bo'lib o'tmoqda. Ayim nazim ketdi, tarixi polza bo'lgay. Ulusda mayli beyonda oza bo'lgay. Yo'q ersa nazim, qilganni xaloyir, mukarrar aylamay sendin mevoyi. Dasturlarimizni kuzatib borayotgan bo'lsangiz, maktablarda tashkil etilayotgan ochiq darslardan lavhalar berib bormoqdamiz. Muxbirimiz Sohibjamol Madrimova tayyorlagan navbatdagi lavha ham Ellikqal'a tuman xalq ta'limi bo'limiga qarashli 3-sonli umumiy o'rta ta'lim maktabida bo'lib o'tgan ochiq darsdan tayyorlandi. Umumta'lim maktablarida mana bir necha yillardan buyon har bir o'quv predmeti bo'yicha fan oyliklari o'tkazib kelinmoqda. Fevral aniq fanlar oyligi munosabati bilan Ellikqal'a tumani xalq ta'limi bo'limiga qarashli 3-sonli umumiy o'rta ta'lim maktabida ham ochiq darslar, tadbirlar, viktorinalar o'tkazilmoqda. Jumladan mazkur maktabning 8-A sinf o'quvchilari bilan birgalikda matematika fanidan ochiq dars bo'lib o'tdi. Adolat Abdullayeva tomonidan tashkil etilgan mazkur ochiq dars maktab pedagog jamoasi tomonidan kuzatib borildi hamda tahlil qilindi. Dars davomida o'quvchilar faolligini oshirish maqsadida turli metodlar, interfaol usullardan foydalanildi. Kvadrat tenglama mavzusida bo'lib o'tgan mazkur ochiq dars aniqlikni talab qilgani bois, darsdagi metodlar ham shunga yarasha tanlangani o'qituvchining pedagogik mahoratini yaqqol ko'rsatib berdi. Darvoqa, Adolat Abdullayeva 26 yillik tajribaga ega o'qituvchilardan, shu sababdan ham o'quvchilar bilan ishlashish hamda mavzu tushuntirish jarayoni pedagogga qiyinchilik tug'dirmadi desak adashmagan bo'lamiz. Fevral oyi matematika va informatika oyligi bo'lib, bunda bizning sinf rahbarimiz Abdullayeva va Adolat opa bizlarga ochiq darslar tashkil qilindi. Bizning darsimiz qiziqarli o'yinlar va qiziqarli savol-javoblar o'tkazildi. Maktabimizda matematika to'garaklariga muntazam ravishda qatnaymiz va maktabimizda matematikani chuqur o'rganamiz. Shuni alohida ta'kidlash joizki, o'tkazilgan mazkur ochiq darsda matematika barcha fanlar eshigi hamda kaliti ekanligi yaqqol ko'rsatib berildi. Ellikqal'a tuman xalq ta'lim bo'limiga qarashli 3-chi umumiy o'rta ta'lim maktabida fevral matematika va informatika fan oyligida ochiq darslar tashkil qilinmoqda. Namunali darslar. Darslarimiz an'anaviy, non-an'anaviy tashkil qilinib, interfaol, innovatsion usullarda tashkil qilinmoqda. O'qituvchilar o'zining darslarini yanada qiziqarli o'tishi uchun turli xil matematik usullarda qiziqarli qilib, qiziqarli o'yinlar tashkil qilib, darslar tashkil qilib kelmoqda. Bizning maktabimizda matematika to'garaklari muntazam ishlab turibdi. Darslarimizni turli xil an'anaviy usullarda tashkil qilyapmiz. Shuning samarasi 2018-2019 yili bilimlar bellashuvida Abdurahmonova Salomatning faxrli o'rin egallagani va tuman olimpiadasida Egambergan va Dilshodaning 2-chi o'rin olgani bilan samarasini bermoqda. Prezidentimiz ta'kidlaganidek,
Математика барча анык фәнләр асасы. Математиканы белгән укучы акыллы ва тафаккуры киң булады. Һәр кандай эштә исә мафакатлы эшләп китә алады. Мөхтәрәм президентыбыз бу сүзләре белән барча мәктәп укытучыларга, математика фән укытучыларга җиде мәсъулиятны хис кылдырды. Без шуның мөнәсәбәте белән укучыларга математиканы янада чыкырак өйрәтүшкә хәрәкәт кылабыз. Ва Каралпакстан Республикасында булдыган республика олимпиадасында фахрлы урын игәлләшкә хәрәкәт кылып калабыз. Илли Қала туманы халык таълим бөлимге карашлы 3-нче санлы умум таълим мәктәбендә февраль ае математика информатика фән айлыгы булып үтте. Бүген 8-нче А сынып укучылары арасында ачык дәрс булып үтте. Устазыбыз Адылаева Адалат апа безләргә кызыкарлы кылып ачык дәрсне үтеп берде. Безнең мәктәбебездә математика һәмдә башка фәннәрдән түгәрәкләр мәҗүд булып bundan o'quvchilar qiziqarli ravishda to'garaklarga borib o'rganadilar. Shuningdek, mazkur maktabda matematika va informatika fan oyligi munosabati bilan pedagog Hamid Ahmedov tomonidan 7-A sinf o'quvchilari bilan birgalikda informatika fanidan ochiq dars tashkil etildi. Mazkur darsda zamonaviy axborot texnologiyalaridan kompyuter hamda elektron doskalardan foydalanildi. Bu esa o'quvchi yoshlarni zamonaviy axborot texnologiyalari bilan tanishtirish imkonini beradi. Shuningdek, hozirgi zamon fan va texnikasi yutuqlari bilan doimo tanishib borishga xizmat qiladi. Dars kichik guruhlarda bo'lgani holda tashkil etilgani o'quvchilarni faol bo'lishga chorladi. Fevral oyi informatika va matematika fan oyligi. Biz bilamizki, maktablarda informatika fani 5-nchi sinfdan o'tkazilib, darslik sifatida o'tkaziladi. Bundan maqsad o'quvchilarga kompyuter sohasidagi bilimlarini oshirish bo'lib hisoblanadi. Biz 2 yildan beri informatika fanini o'tib kelmoqdamiz. Biz bu vaqt mobaynida turli bilimlarga ega bo'ldik. Buning uchun bizga bilim berayotgan o'qituvchilarimizga kattakon rahmatlarimizni bildirib qolamiz. Xulosa qilib aytganda, maktablarda fan oyliklari yuzasidan tashkil etilayotgan ochiq darslar o'quvchilarni fanga bo'lgan qiziqishi va bilimini oshiradi. Kuni kecha Ellikqal'a tuman xalq ta'limi bo'limiga qarashli 47-chi sonli umumiy o'rta ta'lim maktabida savodxonlik kechasi bo'lib o'tdi. Navbatdagi lavhamiz ana shu xususida. Yosh avlodni bilimli, har tomonlama yetuk, jismonan baquvvat qilib tarbiyalash kerak. Shundagina kelajagimiz egalari o'z tengdoshlari bilan har jabhada bemalol bellasha oladigan, vatanimiz g'origa yaraydigan komil inson bo'lib yetishadi. Buning uchun eng avvalo maktabda a'lo baholarga o'qib, bilimlar bazasini yuksaltirib borish talab etiladi. Bu borada 1-nchi sinf qadam qo'ygan paytlarda ilmlar olamiga olib kirishda pedagoglardan yuqori mahorat talab etadi. Xuddi shunday mahoratli pedagoglar jamoasi tomonidan Ellikqal'a tumani xalq ta'lim bo'limiga qarashli 47-chi sonli umumiy o'rta ta'lim maktabida savodxonlik kechasini o'tkazishdi. Tadbirda alifbe kitobini muvaffaqiyatli o'zlashtirgan o'g'il-qizlarning boshlang'ich ta'lim bo'yicha egallagan dastlabki bilimi har xil o'yinlar, qiziqarli savol-javoblar orqali ilk sinovdan o'tkazildi. Bolajonlar tomonidan ijro etilgan she'r, qo'shiq va raqslar tadbirga yanada ko'tarinki ruh bag'ishladi. Alifbe kitobini mustaqil o'rgangan jajji o'quvchilar o'qish, ona tili kabi fanlar orqali bilimlar qasriga yo'l olishdi. Bayram tadbirda bolajonlar o'zlari sevgan ertak qahramonlarini taqlid namoyish orqali sahna ko'rinishida gavdalantirib berishdi. Shuningdek, bayram davomida ijro qilingan she'r va qo'shiqlarda ona vatanga bo'lgan hurmat hamda sadoqat tuyg'ulari bolajonlar qalbidagi eng inji, eng sof tuyg'u ekanligi sezilib turdi. Bayram tadbiri so'ngida ota-onalar so'zga chiqib, o'quvchilarga o'zining ezgu tilaklarini tilab, kelajakda eng yuksak cho'qqilarni zabt etishlarida ulkan omadlar tiladi.
Bugun sizga yetkazmoqchi bo'lgan xabar va lavhalarimiz shulardan iborat edi. Etivadan uzoqlashmang. Xayr, salomat bo'ling.